chaqaloqning jinsi. Tug'ilajak chaqaloqning o'g'il yoki qiz bo'lishi nimaga bog'liqligini bilasizmi? Qur'on oyatlari chaqaloqning jinsi uning otasiga bog'liq bo'lishini bildirmoqda. Chaqaloqning jinsi erkakdan ona qorniga to'kiladigan suyuqlikka bog'liq bo'ladi. Boshqacha qilib aytganda, uning jinsi otadan keladigan manining hujayralariga bog'liq bo'lar ekan. Ona organizmi tug'ilajak bolaning nasli aniqlanadigan jarayonda ishtirok etmaydi. Va albatta, u zot otilib chiqadigan nutfadan erkak ayol juftlarni yaratgandir. Najm surasi 45-46 oyatlar. Axir u bachadonga to'kiladigan manidan bir haqir nutfa emasmidi? So'ngra laxta qon bo'ldi. Bas Alloh uni yaratib, raso inson qildi. So'ng undan erkak va ayol juftlarni paydo qildi. Qiyomat surasi 37-39 oyatlar. Tajribalar asosida tug'ilajak bolaning jinsi faqat otaning manisi tarkibidagi hujayralarga bog'liq ekanligi, ona organizmining bunga hech qanday aloqasi yo'qligi aniqlandi. Chaqaloqning jinsini belgilab beruvchi omil bu xromosomalardir. Bolaning o'g'il yoki qiz bo'lishi ota manisidan ona organizmiga X yoki Y xromosomalarining qaysi biri o'tishiga bog'liq bo'ladi. Shak shubha yo'qki, 20-asrning o'rtalarigacha, ya'ni genetika fani paydo bo'lguniga qadar insoniyat tug'ilajak chaqaloqning pushti belgilanadigan bunday nozik va murakkab mexanizmlardan mutlaqo bexabar edi. Qur'oni Karimda esa genetikaning fan sifatida paydo bo'lishi va gen tushunchasining fanga kirib kelishidan deyarli 13 asr avval bo'lajak farzandning o'g'il yoki qiz bo'lishi ona emas, balki aynan ota organizmiga, uning maniy tarkibiga bog'liq bo'lishi ochiq-oydin bayon qilib berilgan.